Azlar, ushbu videoda oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, xuddi shunaqa mandalinli salatni sizlar ham tayyorlay olasizlar. Hozir men sizlarga uni o'rtasini kesib ko'rsataman. Mana azlar, xuddi shunaqa salatimiz tayyor bo'ldi. Buni retsepti juda ham oson, juda ham tez tayyor bo'ladi azlar. Sizlar tayyor bo'lsanglar videoni boshladim. Kanalimga obuna bo'lib, yangi bo'lsangiz, like bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishni unutmaysiz. Assalomu alaykum azizlarim, kanalimga yana bir bor xush kelibsizlar azizlar. Bugun men sizlarga hayit bayramlarida dasturxonni bezagi bo'la oladigan qanaqa bayramki bo'lsa, ziyofatlarda sizlarga juda ham foydali bo'lgan salat ko'rsatib o'taman. Dasturxonni bezagi ham bo'la oladi. Bizga nimalar kerak? Videoda oxirida salatni nomini aytib o'taman azizlar. Ungacha videoda dagansa ko'ramiz oxirigacha. Nimalar kerak bizga? Hozir eslataman. Bizga kurini file bo'lsa ham yaxshi bo'ladi. Bizda file yo'qligi uchun, golem borligi uchun golem pishirib oldim mana suvda, suyagidan ajratib oldim. 2 dona tuxum, 3 bosh chesnok, 1.5 ta 2 ta qoshiqda smetana, choy osh qoshig'ida 2 dona sabzi, 250-300 gram sir. Oddiy sir. Qolganini video davomida gapirib, tushuntirib o'taman. Men boshladim. Birinchi tovuq go'shtimizni to'g'rab olamiz, 4-burchak shaklda qilib, juda ham yirik qilib olmaymiz, o'rtacha holatda to'g'raymiz. Tovuq go'shtini idishga solamiz. Bir xilda qilib to'g'rab oldim, mana ko'rib turganingizdek. Mana endi tovuq go'shtini ustiga sirimizni qiramiz. Iloj boricha mayda turkidan foydalandim, men eng maydasidan. Mana sirda iloj boricha xuddi shunaqa qilib maydaroq qilib qirishga harakat qilinglar. Sirimiz tayyor bo'lgandan keyin sira ustiga tuxumni ham qirib yoramiz. Mana azizlar, men tuxumni, sirni, azizlar, tovuğimizni sovaldim. Endi bunga chesnokni olamiz. Chesnokni iloji boricha maydalab olamiz. Azizlar, tapga qarab tuz qo'shamiz. Smetana solamiz. Endi yaxshi aralashtiramiz. Azizlar, birinchi qoshiqda aralashtirib olib, keyin buni qo'lda aralashtirishimiz shart. Qo'lda aralashtiramiz. Ozgina qoshiqda smetanasini aralashtirib olganimizdan keyin ezib-ezib aralashtirishimiz kerak. Bunga xohlasanglar yogurt qo'shsanglar ham bo'ladi. Azizlar, xohlasanglar mayonezni parajanka degandan qo'shsanglar ham bo'ladi. Mana xuddi shunaqa bo'lib, yapishqoq bo'lib qoldi. Endi nima qilamiz? Biz nimani qo'shmadik? Shu yerda kommentariyga yozinglar fikrlaringizni. Ko'rganingizdek, hamma yog'imiz tayyor bo'ldi. Endi navbat sabziga. Sabzini to'rkadan iloj boricha maydaroq qilib o'tkazamiz. Sabzimiz tayyor. Azizlar, endi nima qilamiz? Qarab turinglar, bu tayyor bo'lgan salatimizni hozir tumonlab chiqamiz. Qo'limizni ko'pmas, ozgina suvlab olamiz. Qo'limizni ozgina suvlab olsak, qo'limiz yapishmaydi. Bizda xuddi shuna tumaloqchidan 10 ta, 12 ta chiqar ekan, sizlar azizlar xohishlarga qarab kattaroq, kichiroq qilishingiz mumkin. Bizga stretch klinka kerak bo'ladi. Stretch klinkalar yo'q bo'lsa, agar uyda qilmoqchi bo'lsanglar, sizlarda stretch yo'q bo'lsa, oddiy paket qilsanglar ham bo'ladi. Tayyor bo'lgan sabzimizdan katta kichigiga qarab solaveramiz ustiga birinchi. Biz tumaloqlab olganimizni katta kichigiga qarab solamiz, hozir buni yoyamiz. Bunda ham ozgina qo'llar sulab turasizlar, chunki qo'lga sabzi ham yapishib qoladi. Mana azizlar, men xuddi shunaqa qilib tumaloqlab yoyib oldim. Buni chalikcha qo'ygan salatimizni katta kichigiga qarab yoyasizlar buni. Endi o'rtasiga qo'yamiz. Qarab turinglar o'rashimizni.
Azlar men xuddi shunaqa tumaloqlikda qildim mana buni. Xuddi shunday qilib qolganini ham tayyorlab olamiz. Keyin buni ochamiz. Qo'limizni sulab-sulab yash esdan chiqmasin. Ikkinchisini tayyorlayapman men. Azlar, men 6 donasini xuddi shunaqa qilib tayyorlab oldim. Hozir endi sizlar bilan bir chekadan ochamiz mana. Paketlarini bemalol bo'shatib olasizlar. Bu nimaga o'xshayapti? Qo'yamiz. Ikkinchisini ham bo'shatamiz. Nima o'xshayapti azizlar? Uchinchisini ham bo'shatamiz. Mana azizlar, ko'rib turganingizdek, men xuddi shunaqa tayyorlab oldim. Sizlarga yoqdi degan umiddaman azizlar. Qaranglar, bizda ajoyib mandarin tayyor bo'ldi. Mandarin salat. Buni sizlarga ham tavsiya qilaman, tayyorlab ko'rishinglarni. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringiz uchun o'zlar ehtiyot qilinglar. Men sizlarga hozir buni o'rtasini kesib ko'rsataman. Azizlar, yoqdimi sizlarga? Albatta, videoda tayyorlab ko'ringlar, bizga jo'natinglar. Sizlarga yoqqan bo'lsa, agar azizlar WhatsApp nomerlarimiz bor. Like bosib, kommentariy yozishni unutmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlar uchun o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Assalomu alaykum. Mana Alibor konkursda qatnashib 4-o'rinni egalladik va ajoyib blender yutib oldik. Alibor'ga va homiylarga katta rahmat. Sizlar ham o'ynanglar va sizlar ham yutinglar.